Salom bo'lajak dasturchilar, ushbu darsimizda sizlar bilan yana bitta ajoyib dastur tuzishni ko'rib chiqamiz. Demak, dasturimiz nomi yangiliklar dasturi deb nomlashga qaror qildim nomini. Ya'ni bunda biz yangilik nomini kiritamiz va saqlash tugmasini bosish orqali mana bu pastdagi memoda, ya'ni jadvalda o'sha yangilik nomi vaqti bilan, kuni bilan, vaqti bilan birga saqlanishiga erishishimiz kerak va bu narsa faylga saqlanishi kerak alohida hamda har bitta dastur ochilib yopilganda o'sha fayl qaytadan yuklanishi kerak yoki dasturni x ni bosib olib chiqib ketsak ham fayl saqlab qolinishi kerak. Demak, buning uchun bizga kerak bo'ladigan komponentlar birinchi o'rinda ikkita oddiy button, C button, oddiy tugmalar. Bittasi saqlash uchun, bittasi yangilikni qo'shish uchun jadvalga. Button birini saqlash uchun qo'yib oladi. Ikkinchisini jadvalga qo'shish uchun. Undan keyin bizga edit kerak bo'ladi, edit box kerak bo'ladi, ya'ni hamnaqa edit katakcha bizga kerak bo'ladi. Buning ichiga biz yangilikni nomini yozamiz va o'sha mana shu katakchaga yozganimizdan keyin mana bu qo'shish tugmasini bossak, pastda memoga, memodagi ya'ni ro'yxatga qo'shilish kerak bo'ladi, listga. Endi bu bizga memo kerak bo'ladi, bu list degani. Mana o'sha memo. Endi mana shu to'rtta komponentdan sekin-sekin mana shu dasturni yaratishni boshlaymiz. Birinchi o'rinda biz formani nomini, yangiliklar captionni o'zgartirib qo'yaylik. Propertiesda caption qatta ekan. Caption bu yangiliklar, yangiliklar degan nomga o'zgartirib qo'yishimiz mumkin. Mana yangiliklar degan nomga ham o'zgardi. Undan keyin tak ham bu tugmalarni, shriftlarni qatlashtirishmoqchiman. Birinchi o'rinda editni shrifti. Tak. Font type'larni. Century Gothic hamda 14 shrift qilmoqchiman. Mana hammasi bo'ldi. Keyingi butonni shriftini ham. Century Gothic hamda 14 shrift. Qarang, bu sig'may qoldi. Ya'ni agar harf tugmaga sig'may qolsa, knopkaga uni qatlashtirishimiz mumkin. Keyingisi ikkinchi buton. Gotik 14 shrift. Nega katta-katta shriftlar yoqadimi? Chi zirena pastligi uchunmi? Bilmadim. Bo'lsa yoqadi. Yaxshi. Orasini sovuqlashib qo'yishimiz ham mumkin. Endi bu birinchi memoni ham o'zgartirib qo'yaylik, shriftni 14 ga. Так, Century. Century Gothic. Doktor, fonni qoraytirib yuborsam mumkin. Keling, fonni qoraytirib yuboramiz. Uning uchun men yozuvni yashilga o'yayman. Och yashil. Endi memoni fonini qoraytiramiz. Color fon. Istagan rangingizni qo'yishingiz mumkin siz. Okay. Ana endi memoni birinchi joylashtirib olaylik, keyin birikta qiladigan ishlar bor. Bu ham ajoyib dastur bo'ladi. Так, birinchi mana bu buttonni nomini o'zgartirishimiz kerak, caption. Captionni bu buttonni qo'shish. Qo'shish. Inglizchasiga add bo'lardi. Demak, qo'shish, button 2 nikini esa saqlash, saqlash, ya'ni faylga saqlash nazarda tutilgan bo'ldi. Aha. Tak, tak, tak. Hozir. Man buni ham colorini o'zgartirishimiz mumkin ekan. Asosiy formamizni colorini ham o'zgartirishimiz mumkin, ko'ryapsizmi? Menimcha mana shunisi yaxshiroq. Endigi qiladigan ishimiz memoni xususiyatlarini ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi. Так, memoni scroll bars degan xususiyatlari. Mana bu yerda amno amnaqa narsa chiqardi hozir.
Həm bir nərsə scroll bars deyilədi. Məşələ nərsə scroll bars. Tək, bizdə memo deyə məşələ qədərsə carry var. Oşan scroll barsını hazır. Scroll bars. İtibar verib dursayız. Səsi bazda qoydum. Mənə. Ürü çıxdı. Scroll bars çıxdı. Bundan ki, memoda yəni özgərtirədikən joylar var. Yəni, bu memoga kiritgan narsani biz o'zgartira olmasligimiz kerak. Masalan, avvalgi dasturimizda e'tibor bergan bo'lsangiz, mana bu memo degan yozuvni o'chirib, bemalol tekst kirgizib, o'chirib yurgandik. Demak, bu narsani yo'q qilishimiz uchun ham read only, faqat o'qish uchun degan. Ya'ni memomiz faqat o'qish uchun degan xususiyatni false, ya'ni yolg'on turdi. Ya'ni hozir faqat o'qish uchun emas. Yozsangiz ham bo'ladi. Mana shu narsani true, ya'ni rost qilib qo'yishimiz kerak. Endi bunga faqat bu faqat o'qish uchun, bunga yozib bo'lmaydi. Lekin qo'shish mumkin tashqarida. Ham bu edit orqali, lekin o'ziga yozib bo'lmaydi. Avval bizda tekst editorda, tekst tahrirlagichda o'ziga yozib bo'lardi. Undan keyin anchor degan xususiyatini hammasini anchors degan xususiyati bor, hammasini rost qilib chiqishimiz kerak, true qilib chiqishimiz kerak, falslar. Hammasini true qilib chiqishimiz kerak. Tak, endi mana shu saqlash degan tugmamizni anchorini o'zgartirishimiz kerak. Ya'ni left true turibdi. Mana shu narsani saqlash tugmasi uchun false qilishimiz kerak. Tak. Right esa ko'rganingizdek false turibdi. Buni true ga aylantirib qo'yishimiz kerak, rostga aylantirib qo'yishimiz kerak. Tak, undan keyin mana bu editga o'tamiz hamda editdagi ichidagi tekstni yo'qotishimiz kerak. Bu text degan xususiyati endi edit boxni text degan xususiyati mana matn degan xususiyatga o'chirib tashlaymiz va o'sha kanalning yerdagi edit degan narsa o'chadi. Va buni sal cho'zib qo'yishimiz mumkin. Tak. Grafik dasturlar baribir juda ham zo'r. Umuman joylashtirishlar tugadi. Endi harakatlarga o'tamiz, ya'ni qo'shish tugmasining eventlar bo'limida on click hodisasiga, ya'ni ustiga bosganimizda paydo bo'ladigan ishga tushadigan protsedurani yozishimiz kerak. Ya'ni o'sha qo'shish tugmasini bosganimizda nima bo'lishi kerak? Bunda albatta memoga ma'lumot kiritilishi kerak. Buning uchun memo 1 memo 1 ning lines, ya'ni qatorlari, xususiyat bu property, lines degan qatorlari, qatorlariga memo 1 ning qatorlariga funksiya kerak bizga. Mana insert degan protsedura bor. Insert degan protsedura. Insert protsedurasi orqali ma'lumot kiritamiz. Demak, insert protsedura avval birinchi o'rinda 0 kiritishimiz kerak hamda undan keyin tak past qatordan yozib olaylik. Vaqtni kiritishimiz kerak. Birinchi format avvalgi darslarda esingizda bo'lsa, format date time degan. Date and time. Format date time degan funksiyamiz bor edi. Bu format date time degan funksiyamizni ichiga ikki xil turdagi ma'lumot protsessorligi, ikki xil turdagi parametr kiritishimiz kerak format date time degan funksiyamiz ishlashi uchun. Birinchi parametrimiz kun va vaqtni formasini kiritishimiz kerak. Bu ikkita qo'sh tirnoqlarning ichiga. Bu to'rtta y, ya'ni year degani hamda chiziqcha 2 m months chiziqcha hamda 2 xonali day dedi. Undan keyin tak bitta probel tashab soatni kiritishimiz kerak. Hash hash nuqtali berib 2 nuqta va n bu minut uchun. M qilmagan nima uchun bilmayman, lekin yaratganlar mana shunaqa ishlab chiqarishgan xolos. Undan keyin bu vaqtni formatini kiritdik. Ikkinchi ma'lumot qaysi vaqtni kiritishimiz kerakligi. Men hozir o'sha yozilgan paytdagi davrni kiritmoqchiman, ya'ni bu now deb belgiladim. Aha. Undan keyin o'sha vaqtni kiritdik format date time dan format date time funksiyasi orqali vaqtni kiritganimizdan keyin tak unga qo'shishimiz kerak. Tak tak tak. Hammaga belgin ikki nuqtani. Ya'ni ulardan ajralib turishi uchun. Undan keyin hozirman. Qayerda pastga tushib ketdilar. Tak. Demak,
vaqtni chiqarganimizdan keyin mana bu qo'shish operatsiyasi stringlarga ham o'tardi. Mana bu probelni tashlab qo'yib bo'ldi, demak, mana bu 2 nuqtadan keyin probeldan keyin yana qo'shamiz. Yana qo'shamiz, nimani qo'shamiz, demak, haligi edit boxdagi ma'lumotni qo'shishimiz kerak edi, edit boxdagi. Edit 1. Buni tekst degan xususiyati mana. Tekst degan xususiyatni qo'shsak, bu edit 1 nechidagi tekst degan joyda biz mana bu tak kim bo'lsak, mana bu nechaga kiritgan matnimiz hisoblanadi, o'sha edit 1 ning tekst xususiyati. O'shani qo'shdik. Bu qatorni sal qisqartirsak bo'lmasmi? Okay, mashina. Pastga bitta tushiraylik. Mana buni pastga tushiramiz. Yaxshi. Endi ma'lumotni kiritishni yozdik. Ya'ni save emas, ammo qo'shish tugmasini vazifasini yozdik. Ana endi saqlash tugmasiga o'tishimiz kerak. Ya'ni bu tugmani bosganimizda mana shu yerda memodagi hamma narsa saqlanishi kerak. Faylga qanaqangidir faylga deysiz. Saqlash tugmasini bosib, on click hodisasiga bitta bossak, mana bu yerda protsedura chiqadi. Saqlash tugmasini bosganimizda ishlab ketadigan protsedura. Bunga memo1.memo1dagi qatorlar, mana bu lines degan memo1ning qatorlari, memo1ning qatorlarini, tochkani bosib, mana save to file, memo1ning qatorlarini faylga saqlang. Mana bu protsedura, save to file bu protsedura. Faylga saqlashimiz kerak. Mana shu save to file protsedurasi orqali qanaqangi faylga, qanaqangi nomdagi faylga saqlashimiz kerakligini ko'rsatamiz. Save to file'ning parametriga. Bunga masalan yangiliklar.txt degan faylga, yangiliklar.txt degan faylga saqlang deb mana bu protsedurani parametriga mana shu faylni nomini kiritamiz. Yaxshi. Demak, save tugmasi mana shu bilan tugaydi. Tak, undan keyin tak asosiy formada, mana bu asosiy forma degani mana bu, ya'ni asosiy oyna mana bu narsa. Forma asosiy forma mana shu. Mana shunda mana bu close degan, zakrete degan tugmasi bosilganda, mana bu yerdagi narsalarimiz o'chib ketmasligi kerak-da. O'sha narsani mana shu asosiy formaning on close degan hodisasi bor. Mana bu on close degan asosiy forma yopish. Mana bu x tugmasiga mos keladi. Mana shu narsa bosilganda mana bu yerdagi protsedura ishlab ketadi. O'shaning uchun o'sha yerga bosilganda mana shu yerda matnni saqlanib qoladigan kodlarni yozishimiz kerak. Buni memo, ya'ni x ni bosorsak ham bu narsa o'chmaydi. memo.memo1 ni qatorlari lines o'shalari tak save to file, faylga saqlansin. Demak, buni bilamiz. Mana shu save to file bu funksiyaning parametriga yangiliklar faylning nomini yozishimiz kerak. yangiliklar.txt. yangiliklar.txt degan faylga saqlanadi agar x ni bosorsak. Undan keyin tak x ni bosdik, saqlandi. Undan keyin dasturni ishga tushirganimizda avval mavjud bo'lgan mana shu yangiliklar degan fayl mavjud bo'lsa, o'shani ekranga chiqarsin. Ya'ni mana bu memoda chiqarib bersin. Dasturni ishga tushirishimiz bilan mana shu yerda yangiliklar chiqib tursin, agar avval kiritganlarimiz agar mavjud bo'lsa. Buni qanaqa qilamiz? Buni mana shu asosiy formaning, asosiy forma mana bu forma bor, yangiliklar hozirgi paytda. Asosiy formaning on create degan hodisasi bor, ya'ni yaratish. on create. Mana shu xususiyatini bitta bossak ham bitta protsedura yaratib beradi. Mana shunga ham mos. O'shani ichiga yozishimiz kerak. Birinchi fayl mavjudmi yo'qmi tekshirib olishimiz kerak. Buni if, endi bu yerda siz biladigan bitta protsedura bilan tekshiramiz. Ya'ni if file exist degan protsedurani o'tgandik. File exists. If file exist. File exist degan protsedura mana bu funksiya yoki protsedura funksiya edi bu. File exist degan funksiya bu mana bu parametrga kiritilgan nomdagi faylni agar mavjud bo'lsa ha degan javob qaytaradi. Ya'ni bu mantiqiy funksiya edi. Demak, buni parametriga yangiliklar degan .txt nomli fayl. Agar yangiliklar.txt degan fayl
mavjud bo'lsa, agar aha, agar mavjud bo'lsa, demak unda then bu holatda tak unda uni mana bu ekranga chiqarishimiz kerak bo'ladi, ya'ni memoga chiqarishimiz kerak bo'ladi unda, demak then tak memo memo 1ni haligiziga qiymat berishimiz kerak, memo 1ni line'iga, ya'ni qatorlarga lines qatorlar degani memo 1ni qatorlari точка. А undan keyinmi? Load from file degan protsedura bor. Load from file, ya'ni fayldan yuklash degan protsedura. Bular dasturchilar tomonidan yaratilgan. Mana shu protsedurani bosib boramiz, ishlatib boramiz. Ya'ni bu protsedurani ishlash uchun ham mana bu parametrga qaysi fayldan, qaysi nomdagi fayldan ekanligini ko'rsatishimiz kerak. Bu yangiliklar. Yangiliklar. Yangiliklar.txt nomli fayldan load, ya'ni yukla. Mana bu yangiliklar degan tekstda degan fayldan yukla qayerga memo 1ning qatorlariga, ko'ryapsizmi? Hammasining ma'nosi bor. Tak, menimcha boshqa narsa qolmadi. Menimcha tugadi hammasi. Kodlarni bir tekshirib olamiz. Tak, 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 tak. Kodlarni hammasini e'tibor bersangiz, unit 1 degan modulda yaratyapmiz. Hech qachon dasturning asosiy kodida yaratganimiz yo'q. Hozir dasturning asosiy kodi project view project source. Dasturning asosiy project source kodi mana. Manba kodi mana shu yer. Record application initializer, create formulani yarat, application run. Application ishlatib yubor. E'tibor bersangiz, uses bo'limida unit 1 degan modul hamda forms degan forms masalan unit 1 degan modul qo'shib qo'yilgan. Bu mana bu unit 1 degan modulimiz. Bu yerda biz alohida unitda protseduralarni yaratib oldik. Bu yerda protseduralarni e'lon qildik va implementationdan pastda protseduralarni haqiqiy tanasini avtomatik ravishda sekin-sekin yaratdik. Demak, menimcha 4 ta protsedura yaratdik. Demak, dasturni asosiy dasturni ishga tushiraman. Play'ni bosdim mana. Xato bo'lmasin ish qildi. Hammasi menimcha zo'r. Got it. Demak, mana dasturimiz ishga tushdi. Ham bu yerga kiritamiz. Masalan, Ukraina, Ukraina inqirozi. Inqirozi. Hamda qo'shaman. E'tibor bering, 2015-yil 8-oy 11-kun, ya'ni 11-avgust 18:54 da Ukraina inqirozi degan yangilik qo'shildi. Endi eng qizig'i, qarang, men bu yozuvni belgilayman va delete ni bossam o'chmaydi bu. Chunki biz ham bu xususiyatni, ya'ni qana o'tdi, men sizga ko'rsatay. Men bu memoning tak only read deganini biz ha qilib qo'yganmiz. Read only degan xususiyatini true, ya'ni rost qilib qo'yamiz. Faqatgina o'qish uchun degan xususiyati bu. Demak, biz buni faqatgina o'qishimiz mumkin. Bunga o'zgartirish kiritishimiz yoki yozishimiz mumkin emas. Ham bu qatorlarga. Endi yana mayli Ukraina inqirozi mayli. Xalqaro bank, xalqaro bank deb qo'yib, banklar assotsiatsiyasi. Assotsiatsiyasi. Xalqaro banklar assotsiatsiyasi qo'shamiz. E'tibor bering, 2015-yil 8-11 avgustda. Tak. 18:05 da Xalqaro banklar assotsiatsiyasi degan yangilik qo'shildi. Undan keyin yana O'zbekiston O'zbekiston degan yangilik. Qanaqangi yangilik qo'shdik? Mana 18:55 da yana O'zbekiston degan yangilik qo'shildi. Mana shuni qo'shib tashlashimiz mumkin. Undan keyin saqlashni bosamiz hamda dasturdan chiqamiz. E'tibor beramiz, dasturni men yana qaytadan qo'yaman. Hamda fayl o'sha yangiliklar txt degan faylga saqlanadigan bo'ladi. O'sha faylni mana avtomatik ravishda ochyapti, ko'ryapsizmi? Ya'ni biz avval yaratgan hamma yangiliklarimiz turibdi. Qani endi biz mana bu formani yopilishi uchun on close degan hodisasiga ham fayllarni ma'lumotlarni saqlash hodisasini kiritib qo'ygandik. Ya'ni x ni bosib borsak ham ma'lumotlar saqlanishi kerak edi. O'shaning uchun sinab ko'ramiz. Amerika banki portladi. Portladi. Amerika banki portladi. Portladi.
Demek bunu koştuk bana Amerika Bankı portladı degen ve bunu saklamadık. Görüyorsunuz ben saklaşı alıp bozganım yok. Ondan ki ben ikisi boz vardım lakin. Ana indi ders dasturuna kayıt eşlik açıp görüp. Bana Amerika Bankı portladı degen malumatım saklanganlığını görüşürüz. Yani bu degen bütke kırıkken malumatlar izi ama saklaşı bozup saklaşı oturuşu şart demez. Lakin saklaşı bozup izlem buladı. Faylga yangiliklar degan faylga saqlayin deb bo'lyapti hozir ular. Buni saqlab o'tirishingiz shart emas. X bosib olsangiz ham uni saqlanadi. Ya'ni saqlash degan knopkaning funksiyasini, ya'ni saqlash funksiyasini biz ham bu X on close degan formani knopkasiga ham kiritib qo'yganmiz. Ya'ni o'sha tak, o'sha narsa mana. Mana. Mana shu narsa, ya'ni X bossak, ham bu memo 1 dagi qatorlarni saqlab qoladi. Yangiliklar text degan faylga saqlab qolinadi. Demek bir de hem kızık oldu degen ümit ama bunu hem kompilasiya kılışımız mümkün, kompilasiya kılışı siz bilas, yani exe file'a aylandırış, exe formatta ben bunu saklayın tamam mı? Save all rabochi stol yenge bakko açama yengelikler yengelikler. Anda bunu içeri sağlayıp kılamız. Sağlayıp kılamız. Ve tak, yangilikler degen pakkanı açıp görüp içi de completely white zaşok lagadır yok. Anınca kaytattan adik kılamız, kompilasiya kılamız. Compile successfully built. Mana. Demek 14 MB'li bizga prilojeniya chiqarib beryapti. Buni ham rabochiy stolga ko'chirib olishimiz mumkin. To'xta. Net. Birinchi nomini o'zgartiramiz. Yangiliklar. Keliklar. Ana endi buni rabochiy stolga premistik qo'yishimiz mumkin. Va biz yangiliklar degan papkani o'chirib tashlaymiz, chunki endi bizga kerak yo'q. Ana endi bizda yangiliklar degan dasturimiz ham paydo bo'ldi. Buni bitta bossak mana. Mana bu dastur ochiladi. Tak, qo'shish. Ikkisini bosamiz. Mana xuddi o'sha narsa. Demak, ushbu darsimiz ancha yaxshi bo'ldi degan umiddaman. Juda ham chiroyli dastur. Yangi komponentalar bilan tanishdik, ya'ni memo komponentasi, yana nima? Memo komponentasi, asosan memo komponentasi bilan tanishdik mana o'sha. Demak, keyingi darslarda görüşkünce hayır, sağ olun, dasturlaştan umuman charchamang.